850 dollar Cobaltni ramasi sotiluvdi, yana narxi, xudo xohlasa, tushdi. 650 dollardan Cobaltni ramasini endi bemalol xarid qilsanglar bo'laveradi. Akalar, ko'rib turgan ramanglar Cobalt ramasi, 650 dollardan xarid qilsanglar bo'laveradi. Сбор holatdagisi kerak bo'ladigan bo'lsa ham, 38 millionga shu ko'rib turgan сбор holatdagisini xarid qilsanglar bo'laveradi. Цвет, xudo xohlasa, hammasidan bor. Oqlisimi, qorami, qanaqa цвет bo'lishidan qat'iy nazar, o'zimizda наличие da bor, akalar. Laboni ko'pchilik so'rabdi. 28 million shu ko'rib turgan holatinglar сбор holatda bo'ladi. 28 million. Sizga orqa borti kerak emas, ikkita eshigi ramasi bilan birga shu holatda bo'ladigan bo'lsa, 22 million. Agar eshiklarim bor, eshigi ham kerak emas deydigan bo'lsangiz, 17 milliondan Laboda ramasini xarid qilsanglar bo'ladi. Xo'p, Damazni ham juda ko'pchilik so'rabdi. Damazimiz ramasi 17 milliondan, 15 million, kechirasizlar, 15 milliondan xarid qilsanglar bo'laveradi. Agar сбор holatda kerak bo'ladigan bo'lsa, 28 million komplekt holatda. Xo'p, bizga Jem avtomobiliga tegishli hamma mashinaga родной detal, kuzov hammasidan bor. Xudo xohlasa, 12 ta viloyatga доставка miz bor. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'laveradi. Цвет jihatdan shunaqa необычный цвет larimiz ham bor. Aloqaga chiqasizlar, xudo xohlasa, yetkazib beramiz. Andijon shahar bo'ylab yetkazib berishimiz bepul. Ko'pchilik Laboda Qozog'istonga, Qirg'izistonga so'rayapti. U yoqqa jo'natib bera olmaymiz. O'zbekiston bo'ylab Qoraqalpog'istongacha jo'natib beramiz.